Tilla olasizlarmi aka? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Mana shu nesh hisoblatib ko'rdim. Naryoqda ham bitta o'zingiz ham hisoblab ko'ring. Yaxshi narx topib qolarkansiz. 250 mingdan qilib beraman deb. 900 mingdan hisoblashdi yoki naryoqda. Общий sini hisoblab ko'rdik. Hisoblangchi qani. 6,5 million chiqyapti, aka. Qanaqa qilib naryoqda 6 million 200 chiqdi-yu. Toshiga prujinasiga ko'p minus qo'yib yuborishgan. Ichida prujina bo'ladi-yu. 0.7 0.8 dan 1 gramm. 900 mingdan hisoblashdi, 6 million 200 chiqdi. Aldashar ekanda. Bo'ldi aka, 6,5 million bo'lsa. Sal ko'tarmaysizmi? Yo'q, aka, oxiradi. Bo'ldi, mayli, bering, bering aka. So'm berib, Ha, beravering. Mana aka, 6,5 million. Sanoqli deb. Bo'ldi aka, to'g'ri. Rahmat kattakon. Yaxshi narx topib qolar ekansiz.